Kimyo yo'nalishi talabalari uchun kompleks birikmalar kimyosi fanidan kompleks birikmalardagi tuzilish izomeriyasi turlari bilan tanishamiz. Ma'ruza rejasi ionizatsion, gidrat izomeriya, koordinatsion, polimerizatsion izomeriya, bog'lanish izomeriyasi, konformatsion izomeriya. Izomeriya turlari ikkiga bo'linadi. Bu fazoviy izomeriya hamda tuzilish izomeriyasi. Fazoviy izomeriya turlari bu geometrik, optik izomeriya. Bu bilan oldingi video darslarda tanishganmiz. Bugungi tanishadigan izomeriya turlarimiz bu tuzilish izomeriyasi hisoblanadi. Tuzilish izomeriyasiga qator izomeriya turlari kiradi. Bular ionizatsion, gidrat, koordinatsion, polimerizatsion, bog'lanish, konformatsion, transformatsion, ligand izomeriyasi, spin izomeriya, allogonal izomeriya turlari hisoblanadi. Koordinatsion izomeriya bir xil tarkibli kompleks birikmalar ligandlar bilan har xil kombinatsiyada bog'lanadi. Masalan, geksa amin kobalt 3 bilan geksa siyano xromat 3 ni ko'radigan bo'lsak, bular tarkibiy qismlari turlicha bog'langan bo'ladi. Markaziy ion ikki xil oksidlanish darajasiga ega bo'lib, turli kompleks birikma izomerlarni hosil qilishi ham mumkin. Keyingi izomeriya turimiz polimerizatsion izomeriya turi hisoblanadi. Izomeriyaning bu turida element tarkibi bir xil bo'ladi, lekin molekulyar massasi bilan farqlanadi. Quyida izomeriya turiga misol keltirilgan. Ionizatsion izomeriya turiga to'xtaladigan bo'lsak, har xil tabiatli ionlarning ichki va tashqi koordinatsion sferalar o'rtasida turlicha bog'lanish natijasida yuzaga keladi. Bu esa kompleks birikmaning rangi, kimyoviy faolligi, dissotsiyalanish darajasining o'zgarishiga olib keladi. Masalan, bromo pentaamin kobalt 3 sulfat qizil binafsha rangli, sulfato tetraamin kobalt 3 bramid esa qizil rangli kompleks bo'lib, elektrolitik dissotsiyalanishga ko'proq moyil bo'ladi. Bu kompleks birikmalarning dissotsiyalanish xarakteri har xil hisoblanadi. Agar bromo pentaamin kobalt 3 sulfat tuz eritmasiga brom ionlari amalda yo'q, sulfat ionlari esa bariy 2+ ning bariy sulfat holda cho'kishi bilan oson aniqlanadi. Aksincha, sulfato pentaamin kobalt bramid tuzi eritmasiga sulfat ionlari amalda yo'q hisoblanadi. Brom ionlari esa tashqi sferadagi kumush plus cho'kmasi bilan, kumush plus ioni bilan kumush bramid cho'kmasi, qora cho'kmasini hosil bo'lishi bilan oson aniqlanadi. Quyidagi slaydda gidrat izomeriya turlari keltirilgan. Gidrat izomerlarga misollar keltirilgan. Gidrat izomeriyasi ionlanish izomeriyasining alohida holatidir. Suv molekulalarining ichki va koordinatsion sferalar o'rtasida turlicha bog'lanishi bilan bog'liq. Gidrat izomeriyasining klassik misoli sifatida xrom geksa akva xloridning izomerlarini keltirish mumkin. Ular quyidagilar. Demak, geksa akva xrom 3 xlorid binafsha rangli. Agar bir molekula kristallogidrat holatda suv chiqib ketib, tashqi sferadagi bir molekula xlorid ioni ichki sferaga kiradigan bo'lsa, bunda och yashil rangli ikkinchi gidrat izomeri hosil bo'ladi. Yoki ikki molekula suv chiqib ketib, 2 molekula demak xlorid anioni ichki sferaga kiradigan bo'lsa, to'q yashil rangli izomeri hosil bo'ladi. Agar to'liq almashinadigan bo'lsa, qizil rangli izomerini hosil qilishimiz mumkin. Bog'lanish izomeriyasi asosan
Bog'lanish izomeriyasi asosan koordinatsion birikmalarda ligand monodentant bo'lib qolgan holatda markaziy atom atrofida bir necha usul bilan koordinatsiyalanishi mumkin bo'lgan hollarda yuzaga keladi. Bog'lanish izomeriyasi ambidentant ligandlarning koordinatsion birikmalarida uchraydi. Masalan, pentaamin nitro kobalt 3 ioni va pentaamin nitrito kobalt 3 ioni. Tiocianat ioni kompleks hosil qiluvchi bilan oltin gugurt atomi orqali yoki azot atomi orqali koordinatsiyalanishi mumkin. Quyida bular keltirilgan. Agar bizada oltin gugurt atomi orqali bog'lanadigan bo'lsa, ushbu kompleksni nomlaganda radonido ligand deb nomlanadi. Agar azot orqali bog'lanadigan bo'lsa, izotiocianato ligand deb nomlanadi. Quyidagi kompleks birikmalarni nomlaydigan bo'lsak, radonido penta akva xrom 3 xlorid deb nomlaymiz. Ikkinchi kompleks birikmamizni esa izotiocianato penta akva xrom 3 xlorid deb nomlanadi. Nitroli kompleks birikmalarimiz uchun ham agar azot orqali bog'lanadigan bo'lsa, quyidagi kompleksni nomlaganda nitro deb nomlaymiz. Bunda nitro penta amin kobalt 3 xlorid deb nomlanadi. Agar kislorodi orqali markaziy atomga bog'lanadigan bo'lsa, nitrito ligand deb nomlanadi. Bunda kompleksni nomlaydigan bo'lsak, nitrito pentaamin kobalt 3 xlorid deb nomlanadi. Konformatsion izomeriya turi tarkibidagi sigma bog'lar atrofida ayrim atomlarning erkin aylanishi natijasida hosil bo'lgan barqaror birikmalar konformatsion izomerlar deyiladi. Ya'ni ligandning o'zi fazoviy jihatdan farq qiladigan holatda bo'ladi. Masalan, markaziy atom bilan bog'langan 1,3 propilen diamin ikki xil konformatsion holatda bo'la oladi. Bular kreslo yoki vanna holatida markaziy atomga koordinatsiyalangan bo'ladi. Quyida ham konformatsion izomeriya turlari keltirilgan. E'tibor beradigan bo'lsak, penta-siyanonikelat 3 ioni ikki xil konformatsiyada bo'lishi mumkin. Bu kvadrat piramida hamda trigonal bipiramida ko'rinishida konformatsiyada bo'lishi mumkin. Formal va elektron izomeriyaga to'xtaladigan bo'lsak, formal izomeriyada ligandlar rasmiy jihatdan bir-biriga teng bo'lgan atomlarga ega bo'ladi. Ichki sferadagi ligandlarning tabiati bilan ular bir-biri bilan farqlanadi. Ular genetik jihatdan bog'liq emas va bir-biriga aylana olmaydi. Elektron izomeriya turida esa yagona misol tariqasida nitrazil pentaamin kobalt 3 xloridni keltirish mumkin. Kompleks birikmasini uning bir izomeri qora rangli paramagnit xossaga ega bo'lsa, ikkinchi qizil rangli diamagnit xossaga ega. Bunda kobaltning buni tushuntirish uchun kobaltning oksidlanish darajasi birida +2, ikkinchisida +3 holatda bo'ladi va shu sababli ular demak paramagnit yoki diamagnit xossalarini namoyon qiladi. O'rinbosarlar izomeriyasiga to'xtaladigan bo'lsak, koordinatsion qavatdagi ligandlardagi ba'zi atomlarning umumiy miqdori bir xil bo'lsa-da, ular ligandlar tarkibida turli xil miqdorda bo'lishi mumkin. Quyida misollar tariqasida keltirilgan. Birinchi kompleks birikmamizni nomlaydigan bo'lsak, nitrato, xlorato, tetraamin kobalt 3 ioni deb nomlaymiz. Keyingisida esa nitro perxlorato tetraamin kobalt 3 ioni deb nomlanadi. Demak, ligandlar izomeriyasiga to'xtaladigan bo'lsak, koordinatsion qavatda markaziy atomga birikkan ligandlarning o'zi turli izomerlar holatida bo'lishi mumkin. Misol uchun, aminobenzoik kislotani bilamizki, o'rta meta para holatda izomerlari bor. Agar bular ligand sifatida ishtirok etganda va markaziy atomga bog'langanda ularni hosil qilgan koordinatsion birikmalari ham bir-biriga izomer bo'ladi va bular bir-biridan xossalari bilan farqlanadi.
Endi keyingi izomeriya turi bu allogonal izomeriya turi. Allogonal izomeriya bu har xil burchak degan ma'noni anglatadi. Bunda murakkab izomerlar hosil qiladi. Misol uchun, oktasiyano-molibdat ioni eritmada kvadrat antiprizma shaklida mavjud. Qattiq holatda esa dodekaedr shaklida bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Keyingi izomeriya turi bu spin izomeriyasi bir xil tarkibdagi yuqori va past spinli komplekslarning mavjud bo'lishi bilan tushuntiriladi. Ko'pincha temir uch komplekslarida 5 ta va bitta toq elektron mavjudligi bilan izohlanadi. Bu qachonki paydo bo'ladi? Qachonki temir uch ioni bilan spektrokimyoviy qatorda ligand sifatida kuchsiz ligand hamda kuchli ligandlar bilan kompleks hosil bo'lganda, demak kuchsiz ligandlar bilan hosil qilganda bunda 5 ta toq elektroni bo'ladi, yuqori spinli kompleks hosil qiladi. Kuchli ligandlar bilan kompleks hosil qilganda esa bitta toq elektroni mavjud bo'ladi va past spinli kompleks birikmalar hosil bo'ladi. Keyingi izomeriya turi bu strukturaviy izomeriya turi. Ko'p yadroli komplekslarning ichki sferasidagi ko'prik ligandlarning tarkibi turlichaligi bilan tushuntiriladi. Keyingi izomeriya turi valent izomeriya turi. Bir xil tarkibdagi, lekin turli oksidlanish darajasida metall ionlarni o'z ichiga olgan birikmalarning mavjudligi natijasida namoyon bo'ladi. Masalan, misli molibdenli kompleks birikmalarni ko'radigan bo'lsak, bitta markaziy atomning oksidlanish darajasi +5 yoki +4 qiymatga ega bo'lishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.